Uyga ahvolini qaranglar. Hozir yig'ishtirib ketgandek. Uchgacha sanayman. Diqqat bilan eshitinglar. Umar! Sky Parkka borasanmi? A? Qalay ko'p. Qo'lingni ichib ol. Nimaga boqchi deysan? Uchgacha sanayman. Mana shu yerda yig'ishtirib tashlasanglar, Sky Parkka olib boraman. Zakiya, eshitdingmi? Tez давай. Eshitgan bo'lsang, qizim. Tez, aqlligim. Tez. Hozir to'kiladi, o'shani ajali bityapti o'sha kolani. Tez chiqib yig'ishtirsan ham. Muhammad? Tez. Tez. Mana bu kim yig'ishtirib top toza qilib qo'ysanglar, Sky Parkka olib boramiz. Молодцы, давайте.